Maple ko'chasida chiroqlar o'chadi. Yosh bir ayol turmushiga va ilgari taniganday tuyulgan erkakka nazar soladi. U oshxona peshtaxtasida o'tirib, bir necha soatlar oldin sovib qolgan choyni aralashtiradi, lekin uni yana isitishga kuch topolmaydi. Yonida turgan chaqaloq monitoriga qaraydi, uni olib qulog'iga tutadi. Tinch osoyishta nafas olish tovushi. Chaqaloq tinch. Hozir hech kim undan hech narsa talab qilmayapti. U qarshisidagi o'rindiqqa tikiladi. Har ertalab eri o'sha yerda o'tiradi. Va kunni boshlashdan oldin nonushta va qahvani baham ko'rgan o'sha joyda eri o'tirardi. U soatga qaraydi. Soat 20:00. Tez orada uyiga keladi. Unga yuz tutishga to'g'ri keladi. Ko'ziga qarab jilmayishga majbur bo'ladi. Eri qayerdan kelayotganini bilmasdan, 2 soat kech qaytayotganini bilmaslikka olib borishi kerak edi. Bu fikr uning yuragini g'ash qildi. Avvallari bu holat yo'q edi. Ilk yil u juda mehribon edi. Unga gullar olib berar, uni kechki ovqatga olib chiqardi. Ertalab hatto tishi yuvmasdan oldin uni o'pardi. Uyga kotipasining atri hidi bilan kelmasdi, ammo chaqaloq tug'ilganidan beri hammasi o'zgardi. Ko'zlaridagi nur so'nib qolgandek. U tun yarmi emizishlarga yordam bermayapti. Tagliklarini almashtirmasdi. Ko'pincha go'yoki chaqaloq umuman yo'qdek o'zini tutardi. O'z bolasiga nisbatan u shunchaki uyga kelardi, bo'sh ko'zlar bilan televizorga tikilardi va undan hech qanday shikoyat qilmasdan hamma narsani eplaydi deb kutardi. Hech bir nolimasdan. U haftalab uxlamagan. Podvaldagi san'at ustaxonasiga esa bir necha oylardan beri tushmagandi. Balkim oylardir. Keyin bir tovush uni uy xayollaridan uyg'otadi va mashinadan tushgan eri ekanligini sezadi va asta-sokinlik bilan eshikni ochadi. Ayol yuzini tezda burishtiradi va eri mast holatda ichkari kirib keladi. Uning yoqasida lab bo'yog'i bor edi va ayol uni nega bunday ekanligini so'ramaydi. Eri esa muzlatgichdan bir dona gazli ichimlik oladi. Ayoli esa ovqatlanasizmi deydi, lekin eri men allaqachon ovqatlanganman deydi. Ayol esa bundan shubhalanadi. Axir u to'g'ri uyga kelish kerak edi-ku deydi. Lekin to'satdan ayol eriga qarab chaqaloqni uxlatmoqchi emassizmi deydi. Lekin eri javob qaytaradi. Hali ham uxlamadimi deydi. Va erining javobini eshitgandan so'ng yana ayol eriga qarab bolangizni ko'rmoqchi emassizmi deydi. Lekin eri unga qarab men juda charchadim. Uni tongda ko'raman deydi. Lekin ayol bu javobdan jahli chiqadi va u narsa emas, u bizning farzandimiz. Unga to'g'ri muomala qiling deydi. Gazli ichimlikni stolga qattiq qo'yadi va har bir so'zimdan tanqid qilishing jonimga tegdi deydi. Va ayol buni eshitib yerga qaraydi va xo'p deydi. Va er o'zicha xo'rsinib qo'yadi va yana menga bunday qarashlaring jonimga tegdi deydi ayolga qarab. Mayli bo'lmasa o'zingiz hordiq olavering. Men o'zim uni uxlataman deb chiqib ketadi. U bugun sumkasini yig'ishtiradi. U ketadi va yangi hayot boshlaydi. Faqat u va o'g'li. Ular ketganini hatto sezmaydi ham. Bu hammalar uchun yaxshiroq bo'ladi. So'ng esa shunchaki qochib ketadi. Go'yoki u munosib xayrlashishga arziydimi? U ketishi mumkin opasinikiga boradi. Opasinikiga. U uni tark etishni, o'g'li bilan kichkina bir dala uyda tinch kunlar o'tkazishni xayol qilarkan. Yana ehtimol bir it ham bo'lar. Shu payt chaqaloqning pijamasini suv qoplaganini ko'radi. U bolani bag'riga oladi. Boshqa hammasi joyidami deb tekshiradi. Bola o'zi sog'-salomat, faqat tartibsiz holatda. U bolani bag'riga olganda bola uyg'onadi va yig'lay boshlaydi. "Voy jigaram, seni almashtirishim va uylantirishim kerak" deydi. "Hammasi joyida, hammasi yaxshi. Nima bo'ldi?" deydi. Eshik boshlig'idan erining ovozi eshitiladi. U bundan cho'chib ketar ekan, bu seni qiziqtirmaydi, o'zini tiya olmaydi, g'azabi uning ovoziga aralashib chiqadi. U shunchaki cho'milishi kerak. Nima senimcha men o'z bolamni cho'miltira olmaymanmi deydi. Er kinoya kuladi. Shu bilan tamommi? Xo'p, hozirgacha sen buni qilmagansan-ku. Xo'sh, u eriga qaraganda uning ko'zlarida yosh porlayotganini ko'radi. Hozir qilaman. Uning ovozida shunchalik samimiyat bor ediki, ayol bir lahzaga qat'iyatdan qaytgandek bo'ladi. Balki u bu safar chin dildan urinib ko'rar. Balki hammasi ilgari qanday bo'lgan bo'lsa shunday holatga qaytar va u rostakamiga dam olishga juda muhtoj edi. Shunday qilib u bolani eriga topshiradi va bolalar xonasining burchagida yumshoq stulga o'tiradi. Stul bolalar xonasidan joylashgan edi. Ko'p o'tmay charchoq uni yengib chiqadi va u mizg'ib oladi. U uxlab yotganda eri vannaxonani tark etib pastga tushib, Dodgers o'yinining so'nggi 20 daqiqasini ko'rishga ketganini ko'ra olmaydi. U bolani vannada yolg'iz qoldirgan edi. U uyg'onganda beshik hanuz bo'm-bo'sh edi. Hali ham suvning oqayotganini eshita olardi va endi u biladi. U endi nima bo'lganini tushunardi.
Yo'q, buni u qildi. Vannaxonaga bir nazar tashlashi uning gumonlarini tasdiqlaydi va u og'riq, g'azab va yurakdog'likdan chiqqan vahshiyona qichqiriq bilan pastga chopadi. Qotilning o'ziga duch kelish uchun u erini divanda uxlab yotgan holda topadi va nafasini rostlab olish ko'z yoshlarini artish uchun bir lahzaga to'xtaydi. Ko'z yoshlarini artadi. Buni tasodifan qildimi yoki ataylab uni jazolash kerak? Bu nikohdan batamom ozod qilish uchunmi va uning yuragini tuzatsiz darajada sindirish uchunmi? Oxirida bu ahamiyatga ega emas edi. Bo'lgan ish bo'ldi. U buni atay qilganmi yoki yo'qmi? Lekin u nima qila oladi? Bu holatni to'g'rilash uchun nima mumkin? U baqirmoqchi, uyga o't qo'ymoqchi, uni parcha-parcha qilmoqchi bo'ladi. Keyin u uni ko'radi. Beysbol tayoqchasi. U asta tayoqchani sudraydi va ko'taradi va yana siltaydi. Buni bajarish uchun atigi bitta kuchli zarba kifoya qiladi, lekin u tayoqchani yana bir necha marta siltaydi. Baribir ichida nimadir bukilib sinadi. Yig'i to'xtaguncha ichida nimadir uziladi va sindi. Ko'zlari yana tiniqlashguncha, hammasi qon rangida qorishiq ko'rinishda bo'lishdan to'xtaguncha, u hatto qichqirmaydi ham. Uyqusidan uyg'onmaydi. Xotinining yuzidagi qarashni ko'rmaydi. U qasos olganda u endi yo'q edi. U yuzlarda qonni artadi va u kunni xotin, ona sifatida boshladi, lekin uni qotil sifatida yakunlamoqda. U bunga loyiq edimi? U bolasini undan tortib olgan edi. U ham uni o'zidan oldi. Ammo nega u hech qanday yengillikni his qilmayapti? Nega hanuz yuragini kemirayotgan g'amni, qorindagi qora bo'shliqni his qilmayapti? Qalbi yirtilayotgandek bo'layotgandi. Lekin avvalo uni yashash xonasidan olib chiqib ketish kerak edi. Ya'ni jasadni, ko'zlar va burnini siquvchi qo'shinlar nazardan yashirishi lozim edi. U uni ko'mishga harakat qilishi kerak edi. Lekin qayerga? Hovli unchalik shaxsiy emas va quyosh chiqishdan oldin qancha qazishga ulgurishini bilmasdi. Quyosh chiqishi, yo'q bu bo'lmaydi. Keyin bir fikr keladi. Unga va u erkakni qo'llaridan ushlab, jonsiz tanani sudray boshlaydi. Bir paytlar sevgan erkagining jasadini podvol zinapoyasiga tomon sudraydi. U og'ir kutilgandan ham og'irroq edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u g'ijillaydi va qiynaladi. Uni pastga sudraganda erkakning boshi zarbidan qars etadi. Ular birinchi marta uy sotib olishganda, u rasm chizish studiyasiga aylantirilgan xonaga tushadi. Hammasi hali yaxshi bo'lgan davrda, ko'zlari xona bo'ylab kezadi. Yarmi bitgan rasmlar, tashlab ketilgan yog'och o'ymakorliklari. U homilador bo'lgandan keyin bo'yoqlar qurib qolgandi. Keyinchalik ko'zlari katta metalldan yasalgan ramkaga tushadi. Inson shakliga o'xshash tarzda egilgan. U buni yillar oldin yasagan. Ustini beton bilan qoplab bo'yashni mo'ljallagan edi. Lekin hech qachon unga navbat kelmagan. Eri buni yoqtirmagandi va shu sababli bunday og'ir materiallar bilan ishlashni istamagandi. Bu ham uning undan tortib olgan narsalardan biri edi. Bu aynan uning hajmiday. Hozir u buni ko'radi. Uni yerga bo'sh yotgan holatda ko'rgach, yer shunchalik yaqin, biroz kuch, biroz qat'iyat bilan u aynan ichiga sig'ardi va u yerdagi sement chelaklari hali ham yopilgan, mustahkam va aralashtirishga tayyor, xuddi u qoldirganday. U uni ramkaga tiqib yuborishi, ustma-ust sement bilan qoplash mumkin edi va uni go'yo tun ichida g'oyib bo'lganday qilardi. Bu odam uchun munosib tobut edi, deb o'yladi u. Uni yashirish uchun mukammal joy ham. Hech kim bilmas edi. Bog'da qazib olinadigan suyaklar ham bo'lmasdi. Bog'da qaziladigan suyaklar yo'q. Taxta ostidan sasib chiqadigan chirigan hid ham bo'lmaydi. U birozgina o'ziga tabassum qildi. Erining o'limi orqali u o'zining eng buyuk ishini yakunlay olardi. U endi o'zini na xotin, na ona deb bilardi. Lekin u baribir san'atkor edi va eri uning asariga aylanishi kerak edi. U sementni aralashtirar ekan, sekingina o'ziga qo'shiq aytardi. Ich-ichidan bir nimani his qila boshladi. Xotirjamlikni. Hammasi barbod bo'lgan. U bilgan hayot butkul o'zgarib ketgan edi. Lekin u yana san'at ustaxonasida ijod qilmoqda. Endi bu vaqtni bekor ketgan deb bo'lmaydi, to'g'rimi? Dedi u eri jasadiga qaradi. U javob bermadi. Har doimgidek, dedi u. San'at diplomi olish nega kerak? Mana, bu ishga tayyorlab qo'ygan ekan-ku, to'g'rimi? Dedi u. Qiziq, ishim tugaganda seni nima qilar ekanman? Balki seni shu yerda saqlab qo'yarman. Lekin bu biroz isrofdek tuyuladi. Ehtimol seni galereyada namoyish qilarman, dedi. Ayol
bir kunda ham eng yaxshi ko'rgan insondan, ham eng yomon ko'rgan insondan ajralgan edi. U telba bo'lib qolgandi. U uning ustiga betonni surtish haqida o'ylaydi va ishni boshlaydi. Lekin u qolgan betonni ham yana aralashtiradi va uning ustiga surtishni boshlaydi. Va yana surtar ekan, 3 kun davomida shunday tinimsiz qiladi. U ichmaydi, yemaydi va uxlamaydi ham. Va yana qo'lini tilib oladi va bu qon uning qorishmasiga aralashib ketadi va qoni bilan birgalikda uning tanasiga bu sementni surtib tashlaydi. 3 kun o'tib, u beton tugab qolganini sezadi. Lekin haykal hali tugamagan edi. U yana tashqariga chiqib, ko'proq beton olib kelish kerak bo'ladi. U dush qabul qiladi. Changni, qonni va vijdon azobini yuvib tashlaydi. Yangi toza kiyimlarga o'zgaradi va shaharga yo'l oladi. Avvalo u ko'proq beton sotib oladi. Do'kondagi sotuvchiga esa uy ta'miri haqida nimadir deb yolg'on gapiradi. Lekin uyga qaytayotganda yo'lda allaqanday belgili do'konga ko'zi tushadi va uning ichkarisiga kirishga qaror qiladi. Mashinasini yo'l chetiga to'xtaydi. Hisobchi ortidagi egri-bugri kampir uni ko'radi va indamay orqa tomondagi bir xonani ko'rsatadi. U yer boshqacha, qorong'u, qalin, qoramtir suyuqlikka to'la shisha idishlar, tokchalarda insonnikiga o'xshash bosh suyaklari, lekin u bunga aniq ishonmaydi. Xonaning orqa tomonida esa chuqur qizil va yorqin bo'yoq solingan bir butilka bor edi. Bu yerda u nima qilayotgani noma'lum. Lekin unga ko'zi tushgan zahoti bu bo'yoqqa ega bo'lish kerakligini his qiladi. U buni o'z haykaliga qo'shishi, uni haqiqatdan ham to'liq qilishi kerak edi. U bo'yoq shishasini peshtaxtadagi kampirga olib boradi. Lekin u shunchaki olib ket deydi. To'lovsiz. Sening bunga chindan ehtiyojing borligini ko'ryapman. Faqat ehtiyot bo'l. Uni nimaga ishlatishingga ko'ra bu kuchli narsadir. U so'ramoqchi bo'ladi. Bu nimani anglatishini. U haddan tashqari holdan toygan va yana shunchalik qat'iyyki, faqat uyga qaytib, o'z asarining yakuniy nuqtalarini qo'yishni xohlaydi. U to'g'ri uyga haydaydi. Beton va bo'yoqni ichkariga olib kiradi va ularni u mog'or bosgan, boy va qandaydir qadimiy hid taratardi. U cho'tkasining tuklariga tirik narsadek yopishdi va haykal yuzasiga o'z irodasiday yoyilib bordi. U tekis surtarkan, bo'yoq ham o'z-o'zidan harakatlanayotgandek edi. U butun haykalni har bir qarashini bo'yab chiqdi. Avvalgi bu ishni yakunlashga bo'yoq yetmasdek tuyuldi, lekin qandaydir tarzda shu kichkina shisha butun haykalni chuqur qoramtir qizil rang bilan qoplab chiqdi. U qo'llariga qaraydi. Ular aynan o'sha kuni beysbol tayoqchasini siltagan paytdagidek ravshan dog'langan edi. U yana o'z ijod mahsuliga qaraydi. Qo'llari xuddi qonga botganga o'xshab qolgandi. Go'yo ko'zlari bor bo'lsa, ular aynan shu yerda bo'lardi. U nimadir unga qayta tikilayotganini ko'rishni yarimta kutadi. U boshini chayqab bir lahzaga yerga qaraydi. So'ng u tosh va metallning bir-biriga ishqalagandek ovozini eshitadi. Uning nigohi tepaga qaraydi va haykal biroz harakatlangandek tuyuladi. Boshlari unga qarab burilgandi. Bu ayol juda qattiq stressaga tushib qolganini o'zi sezib turardi. U bir kechada sevgan insondan ajralgandi, lekin g'azab uni to'xtatdi va unga qarab turar ekan, uning ko'zlarida yosh to'lqinlanadi va ko'zini ochib yumadi. Lekin to'satdan nimanidir eshitadi. Uning nigohi tepaga qaraydi va haykal biroz harakatlangandek tuyuladi. Boshlari unga qarab burilgandi. Shu zahotiyoq eri aytgan so'zlar yodiga tushadi. Menga bunday qarama. Sening menga shunaqa tikilganingga chiday olmayman, deydi. Bu bo'lishi mumkin emas. U uzoq vaqt unga tikiladi. Ko'zlari zo'riqishdan yoshga to'ladi. U ko'zini pirpiratadi. Ko'zlari ochiladi. Haykal yo'qolgan. Yana o'sha ovoz, metall va toshning bir-biriga ishqalangandagi g'ichirlash. So'ng suyaklar sinayotgan tovush bilan birga hamma narsa qorong'ulikka cho'mdi. Uning nafrati, qasosi, umidsiz harakati, zo'ravonlik va yaratuvchanlik edi. Bu g'ayrioddiy bo'yoq bir asarni yaratadi. Bu asar bir kun SCP-73 nomi bilan tanilgan bo'ladi.
Ana endi SP Brzezinskiyning yaralish tarixini bilib oldingiz.